Va aldoqchi, ya'ni shayton alayhilla'na Alloh bilan sizlarni aldab qo'ymasin deydi. Alloh marhamat qiladi azizlar. Ey insonlar, ya ayyuhan nas. Butun inson zotiga Alloh taolo xitob qilyapti. Ya ayyuhan nasu ittaqu robbakum. Robbiylardan taqvo qilinglar. Robbiylardan taqvo qilinglar. Vaxshaw va qo'rqinglar. Vaxshaw yawman la yajzi walidun an waladihi. Ota o'z bolasiga foyda bera olmaydigan kundan qo'rqinglar deydi Alloh taolo. Wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'a. Bola ham o'z otasiga hech bir foyda bera olmaydigan kundan qo'rqinglar deydi Alloh taolo. Inna wa'dallohi haqq. Albatta Allohning va'dasi haqdir. Fala taghurrannakumul hayatud dunya. Shunday ekan sizlarni dunyo hayoti aldab qo'ymasin. Wala yaghurrannakum billahil g'arur. Va aldoqchi, ya'ni shayton alayhilla'na Alloh bilan sizlarni aldab qo'ymasin deydi.